Bismillahirrohmanirrohim. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan boshlayman. Assalomu alaykum, hurmatli azizlarim. Men O'zbekiston Respublikasi Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanidanman. 72 yoshdaman. Ismim Bibihajar Mo'ma. Bugun men Keksalar gurungi deb nomlangan kanal ochmoqdaman. Keksalar gurungi kanaliga xush kelibsiz. Keksalar gurungi kanalimizda sizlar bilan hayotimizdagi o'tgan ibratli voqealarni, hayotimizdagi tajribalarimizni, yoshlarga nasihatlarimizni bir piyola choy ustida gurunglashamiz. Mana shu kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Agar bu kanalimizda suhbatlarimiz yoshlarimizning hayotiga, tarbiyasiga ijobiy ta'sir qilsa, nur ustiga a'lo nur bo'lar edi. Kanalimizga xush kelibsiz. Suhbatimizni boshlaymiz. Keksa bir savdogar bobomiz umri hayoti davomida savdogarlik qilib yurgan ekan, ana shu savdogarligining orqasidan topgan butun mol mulklarini ikki o'g'lining qaysi biriga topshirsam ekan deb o'ylab qolibdi. Va bunchalik mol mulkni boshqara oladigan, aql bilan ishlatadigan o'g'illarimdan biri aqlli, dono bo'lish kerak. Ehtiyot qilib pullarni sarflash kerak, mol mulkni ehtiyot qilish kerak. Shuning uchun ularning aqlini sinovdan o'tkazayin deb ikki o'g'liga sinov belgilabdi. Va o'g'illarining ikkalasining qo'liga ham oz miqdorda pul berib, bu pulni shunday ishlatdinglarki, bu pulga sotib olgan mahsulotlaring butun xonani to'ldirsin debdi. Ikkala o'g'il qo'liga tekkan oz miqdordagi pulni olib bozorga borishibdi. Ular o'ylashibdi, nima qilsak, bu pulga nima sotib olsak va uyimizni qanday qilib to'ldirsak deb. Katta o'g'il darrov xulosa chiqaribdi. Otamning bergan bu puliga nima ham sotib olsa bo'lar edi. Bu pulga somon sotib olib, somon bilan to'ldirmasam, boshqa narsa bilan to'ldira olmayman deb somon sotib olibdi. Va uyiga kelib otasining ko'rsatgan xonasini to'ldirmoqchi bo'lgan ekan, xonaning choragini ham to'ldira olmadi. Ikkinchi kichkina o'g'il, otam nega bizga bunday savol berdi ekan, buning tagida bir gap bo'lsa kerak deb o'ylab aqlini yurgizib o'ylabdiki, va shunday narsani izlab topibdiki, u bilan butun uyni to'ldirish mumkin ekan. Shuning uchun bozorga borib, otasining bergan oz miqdordagi puliga sham sotib olibdi. O'sha shamlarni olib kelib, otasining ko'rsatgan xonalariga bitta qo'yib yoqibdi va butun uyni yorug'lik bilan, yaxshilik nurlari bilan to'ldiribdi. Buni ko'rgan otasi ikkala o'g'lining qilgan mehnatiga, ishlariga baho berib, butun mol mulkini kichkina o'g'liga topshirgan ekan. Va kichkina o'g'liga vasiyat qilibdiki, agar men olamdan o'tadigan bo'lsam, katta akangni doim o'z himoyaga olib, butun oilasi bilan o'zing qarab yurasan, o'zingga himoyaga olasan, uni ta'minlaysan debdi. Natijada aka-ukalar hayotda baxtli yashashibdi. Men sizlarga bu qissani aytdim. Kichkinagina qissa. Lekin qissaning hissasi bor. Bu bizga tegadigan hissasi nima ekan? Bizga tegan hissasi shuki, biz aqlimizni yurgizishimiz kerak ekan. Yoshmizmi, qarimizmi, boymizmi, kambag'almizmi, oddiy odamimizmi, amaldorimizmi o'ylashimiz kerak. Bizga berilgan vazifani qanday qilib bajaramiz? Bajarayotgan vazifalarimiz kimga foyda keltiradi, kimga zarar keltiradi? U to'g'rimi yoki noto'g'rimi? U halolmi yoki harommi? U yaxshilik keltiradimi yoki yomonlik keltiradimi? Shuning uchun aqlimizni yurgizib, berilgan vazifani to'g'ri, halolidan bajarishimiz kerak. Shuning uchun sizlarga nasihat, farzandlarim. Aqlingizni yurgizing. O'ylang. Fikr qiling. Eng to'g'risini bajaring.
to'g'ri amalni bajaring. Amalingizni, vazifangizni to'g'ri bajarsangiz, siz Rahmonga do'st bo'lasiz. Amalingizni noto'g'ri bajarsangiz, halol haromning farqini ajratmasangiz, yaxshilik bilan yomonlikning farqiga bormasangiz, shaytonga do'st bo'lasiz. Shuning uchun ham Allohim o'zining bizga yuborgan xatida aytganki, aqlingizni yurgizmaysizmi deb yozib ketgan. Shuning uchun farzandlarim, aqlli bo'laylik, aqlimizni yurgizaylik. Butun jamiyatimizga, butun xalqimizga faqat foyda keltiradigan ishlarni qilaylik. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.